Ben de foyer. 2 ayda geldi. Sektör zamanı. Assalomu alaykum azizlar, va nihoyat bugun klipimizning so'nggi kunini olib bo'ldik. Men kech qoldim, ya'ni bilaman, buni olib kelishni Istanbulga sizga katta-katta rahmat. Xudo xohlasa klipimiz yoqadigan umiddamiz. Rayhon sizga ham alohida rahmat. Jansga rahmat, operatorlarimizga hamma-hammangizga rahmat. Sog'-salomat bo'lib yuringlar va klipimiz sizlarga yoqadigan umiddamiz. Va nihoyat, avvalambor o'zimiz va shu bilan birgalikda ko'pchilik kutayotgan juda ham chiroyli ijod mahsulimiz. Tez kunda tayyor bo'lish arafasida, xudo xohlasa, inshaalloh o'zimiz kutganimizdan ham chiroyli ish bo'lsin. Bizani rejissorimiz juda ham kreativni, juda ham nima deydi, mehnatkash, yangiliklar qilishni yaxshi ko'radigan inson. Jamshid Isaxajayevga minnatdorchiligimni bildiraman. Shu rolni menga ishonib topshirganiga va o'zi ham yordam berib, mana shu obrazni menda chiqarib berishimga birgalikda harakat qilgani uchun. Eng katta odamimiz Behzod Po'latov, to'ppa-to'g'ri. Bizdan ham ko'p mehnat qilgan inson shu bo'ladilar. Besdaga sizga ham katta-katta rahmat. Sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Mana klipimiz a'lo darajada bo'lib o'tdi va barcha ijodkorlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Doimo sog'-salomat bo'linglar va bizga yaqindan yordam bergan Fargo Travel'ga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Sog'-salomat bo'linglar. Klipimiz manzur keladi degan umiddamiz. Nima ham deymiz? Syomkamiz tugadi. Tez kunda qolinglar. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat.